Bismillahirrahmanirrahim. Müstakil okuş üçün lil mutalaati. Hop, eğer kelimenin asli harflerden biri alıp taşlangan bolsa, vazında hem uşbu harfini kursatgan harf alıp taşlanadı. Yani kelimenin asli harfi alıp taşlansa, vazında hem oşa harfki toru keledigen vazının harfi hem alıp taşlanadı. Meselen, musaviyun. Mufailun vazıda. Yani, fi, sinniki, ayn, vavniki, lam ise yanik. Mufailun vazıda musaviyun. Mana sarf qoidasiga binoan musavin bo'lib qoladi. Buni inshaalloh kelgusi darslarda o'tamiz. Musavin bo'ladi. Bu yerda kalimaning asli harfi bitta, ikkita, uchta edi. Bu yerda esa kalimaning asli harfi bo'lmiş yo yo bo'lib qoldi. Demak, vaznda ham mufain qilib lomini olib tashlaymiz. Yoki mana yana bitta yahyitna mana yaf'ilni vaznida. Kalimaning asli harfi yo ayn barobaridir. Qoidaga binoan yahyitna bo'lib qoladi. Shunda ye olib tashlandi. Vaznda ham aynni olib tashlaymiz. Yeni barobarisidagi ayn yafilna vaznida bo'ladi. Yoki mana yaqifu yaf'ilu vaznida. Sarf qoidasiga binoan vavni olib tashlaymiz. Bu yerda vav yefail vazinning qaysi harfi barobarida edi? F barobarida edi. Olib tashlaganimizdan keyin yaqifu bo'lib qoladi, shunda yailu vaznida bo'ladi. Tushunali degan umiddaman. Ya'ni kalimaning asli harfi olib tashlansa, vaznda ham o'sha kalimaning asli harfiga to'g'ri keladigan harfni olib tashlaymiz. Mana musaviyun yana bir bor takror aytay. Kalimaning asli harfi 3 ta, 1 ta, 2 ta, 3 ta. Demak, mufailun vaznida. Bu yerda kalimaning asli harfdan bo'lgan ye olib tashlandi, musavin bo'ldi. Vaznda ham mufa'in qilib lomini olib tashlaymiz. Yana bitta qoida, agar kalimaning harflari o'rni almashgan bo'lsa, vaznda ham almashtirib ko'rsatiladi. Kalimaning asli harfi o'rni alishsa, vaznda ham o'sha harf o'zgarganini o'zgartirib yuboramiz. Masalan, fa'ilun wahidun mana fa'ilun vaznida. Aslida wahida bo'lgan. Mana kalimaning harflarining o'rnini alishtiriladi. Mana vav oxiriga olib kelinadi. D o'rtaga, h boshiga. Shunda qanday vaznda bo'ladi? Alifun vaznda bo'ladi. Kalimaning ayni barobari qaysi harf dedi aslida? H dedi. To'g'rimi mana? H boshiga olib keldi. Shunda vaznda ham ayn boshiga olib kelindi. Kalimaning asli harfi vav edi. F barobarida edi. Bu yerda oxiriga tushib qoldi f barobari, shunda alifun vaznida bo'ldi. Hadiun hadiyunga alishib ketib qoladi. Birinchi degani. Qavsun mana kamon degani. Fuulun quvusun mana quvusun fuulun vaznida. Kalimaning asli harfi 3 ta ekan q va s. Fa fa'lun bo'ladi. Xo'p, bu yerda mana kalimaning asli harfi s ikkinchiga o'tkazildi. Qusu vun bo'ldi. Sarf qoidasiga binoan o'zgaradi. Qusuvun kalimaning 4-chi harfida vav keldi. Bunday vavni yoga alishtiramiz. Oldidagi harf zamma bo'lish kerak emas faqat. Bunday vavni yoga alishtiramiz, shunda qusuvun bo'ladi. Va yana bitta qoida keladi. Vav bilan yo bir kalimada jam bo'ldi. Vav sukunli yo harakatli. Bunday vavni yoga alishtiramiz deyiladi. Qusuyun bo'ladi. Ana endi sharti idg'om qoidasi keladi, ya'ni bir-biriga kirgizish. Qusuyun. Avvalgisi sukunli, keyingisi harakatlimi? Qusuyun qilib kirgizib yuboramiz. Qusuyun qilib. Ana endi yo o'zidan orqasidagi, ya'ni sinni kasri bo'lishini xohlaydi deymizda, qusiyun qilamiz. Shunda q u qusiyun bo'ldimi? Udan iga kasraga o'tish qiyin bo'lgani uchun q ga ham kasra beramiz, qisiyun bo'ladi. Shunda fili'yun vaznida debdilar muallif, lekin bu fili'un vaznida bo'ladi. Buni to'g'rilab olamiz. To'g'risi mana bu fili'un vaznida bo'ladi, chunki kalimaning asli harfi bo'lgan vav oxiriga tushib qolgan mana. Demak, fili'un vaznida bo'ladi. Buni kitobdan to'g'rilab olamiz. Qisiyunning vazni qaysi deyilsa, fili'un bo'ladi. Nega deyilsa, kalimaning mana bu yerda qavsun fa'lun vaznida edi, to'g'rimi? Ayni barobarida vav turibdi. Bu yerda mana o'zgardi-da, nima bo'ldi? Oxiriga tushib qoldi. Oxiriga kalimaning asli harfidagi o'rtasidagi harf oxiriga tushdimi?
Shunda ayn barobarida et. Oxiriga tushgandan keyin aynni barobaridagi vaznni ham fi'liy un qilamiz mana. Mana shunisi to'g'ri. Buni o'chiramizda kitobimizdan yoki daftarimizdan mana buni bu yerga yozib qo'yamiz. Fi'liy un vaznida bo'ladi. Yana bitta misol mana ri'mun kiyik degan. Af'alun ar'amun kiyiklar degani mana. Bu yerda ramun ko'plikka aylantirish yo'lini o'rgatyapti. Ramun ikkita hamza bir yerda jam bo'lsa alifga alishtiramiz. Ramun holatiga keladi. Bu ham kiyiklar degan. Shunda a'falun vaznida bo'ladi. Nega? Kalimaning ayni barobaridagi harf mana bu yerda hamza edi. To'g'rimi? Boshiga o'tib qoldi. F barobaridagi esa r ikkinchisiga o'tdi. Oxiridagi mim esa lego tmani. Shuning uchun falun vaznida bo'ldi kiyiklar. Bugungi darsim shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.